Hayotingizdan norozi bo'lishlikka sabab 4 ta bo'lsa, hayotingizdan rozi bo'lishlikka sabab 40 ta. Faqat qarashni bilmaysizda qaysi tomonga. Dunyo ishlarida sizdan ko'ra holi xarobroq odamga qarang. Oxirat ishida sizdan yuqoriroq bo'lgan odamga qarang. Mana sizga baxtli formulasi. Dunyo matohi, tirikchilik masalasida sizdan holi xarobroq odam bor. Unga qarang-da, kuningizga shukr qilasiz. Rozi bo'lasiz, baxtli bo'lasiz. Oxirat ishlarida sizdan ko'ra ulug'roq amalga qodir bo'layotganlar bor. Ularga qarang. Bizda teskarisi bo'lib qolgan. Dunyo ishida bizdan balandga qaraymiz, o'zimizdan boy badavlat odamlarga, oxirat ishida o'zimizdan xarob odamga qaraymizda, noroziligimiz bilan baxtsiz bo'lib turaveramiz. Maoshing ozmi? Ishsiz yurganlar bor. Uying tormi? Uysiz yurgan, ko'chada qolganlar bor. Bitta oyog'ing sindimi? Ikkala oyog'i ishlamayotganlar bor. Arabada o'tirasanmi yura olmasdan? Komada yotganlar bor. Qaraginda dunyoda sendan ko'ra holi xarobroq bo'lgan, dunyo matohida holi xarob bo'lganlar bor.